Ajoyib va qiziqarli. Menda kalsiy va D vitamini bor. Suyaklaringni mustahkamlayman. Charchasang yoki tizzaning og'risa, meni ich. Toza protein manbaiman. Sport qilasanmi? Mushaklar o'sishi uchun har kuni ozgina yetarli. Ichagingni tozalayman. Hazm yaxshi bo'lsa, tering ham, kayfiyating ham yaxshi bo'ladi. Kam yog', ko'p protein. Vazn tashlamoqchi yoki sport bilan shug'ullanmoqchimisiz? Men eng yaxshi tanlovman. Mensan sariyog'. Tabiiy yog'lar miyaga energiya beradi, ammo me'yorida. Ko'p emas, ozgina yetarli. Men gen kefir. Immunitetni kuchaytiratiraman. Men Ice Cream. Sog'liq muhim, lekin baxt ham kerak. Ba'zan o'zingni xursand qilish ham sog'lomlikdir. Sog'lom tana to'g'ri tanlovlardan boshlanadi. Qaysi biri sening favoriting? Obuna bo'l.